inshaalloh keyingi yil shu kunlarga Dostonbekni o'g'li qizi o'tirib happy birthday deb tursin. Dostonbek o'z nomiga mos holda dunyoga doston bo'lib ketsin. Ijodlariga Alloh faiz bersin, baraka bersin. Gulmira bilan qo'shaqari buvali juvali bo'lib, mashu vaqt kelib, bular ham o'zini farzandini shunaqa 22 yoshlarini tabriklab, masalan 4lar olib chiroyli kutib olsin. Ilohim. Buni ham o'sha o'g'lini tug'ilgan kunlarini Bangladeshliklar, Hindistonliklar qilib bersin. Umri uzoq bo'lsin. Aynan. Tabriklaymiz. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nima bo'ldi Alixonga? Uxlamoqchi. Rosta, tog'ing 22 yil to'ldimi? Tog'ingni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Tabriklash unda. Tabriklayman Dostan aka. Sizga nima ichi yetildingiz? Voy qarib ketibsiz-da. Qarib ketdingiz. Ayoy. Sen kirsiyma? Tabriklayman ukajoni, umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Kelin malan qo'shaqariga. Kelin. Malan. Yolanda men topganman, ehtiyot qilgin. Sandan ko'ra uni ehtiyot qilgin ko'p. Har sekunda etasiz opaman shuni o'zim topganman. Do'stam ehtiyot qilsinmi? Yo'q, Gulmirani ehtiyot qilsin. Vobshim ehtiyot. Gulmira xafa qilmagin. Ser farzand, ser davlat bo'lingni. Hech qachon kasal bo'lmaydi, qo'sha qaringni. Ota-onam har doim ko'zlarini quvontirib, aqlli, esli, xushli bo'lib yuringlar. Sog' bo'lgan. O'zingizga shunaqa sarsar chiroyli bola tug'irsinglar. Qo'ying. Endi Rabiya xola. Juda tam 4 yil. Ayji yotdi. Xo'sh bo'ldilar bitta tarafga aytganimizga. Ayollarga chiroyli ko'p gapiraman. O'rinda va o'zi sog'ladi. Jonim mana, birinchi ustozim. Shuncha jahlingiz chiqqanman deb skriptkani chol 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 degan. Yaxshi yansiz varsiz, umringiz uzoq bo'lsin, chiqam kasal bo'lmang. Ko'proq narsalar olib yurib turing menga. Buni tamaysiz. Havasini menga olib yuring. Sen ham qo'shaq. To'qqa mani. Ay, jonim, menga narsa olib yuring. Dostonaga menga narsa olmaysiz. Faqat narsa beruvchi ekanda, to'g'ri. Rabiya xolamga olbering. Rahmat, yasha. Sog' bo'linglar. Bye bye. Dostoniki, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Gulmira bilan doim baxtli bo'lingni, umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, rostiyam. Sen tabriklayman. Tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga doim sog' bo'lib yuring. Sizni hammamiz yaxshi. Oxirigacha yetdi endi. To'g'ri aytdi. Hammamiz yaxshi ko'ramiz. Turkcha sharqidan so'yla. Ham turkcha qo'shiq. Turkcha qo'shiq. Turkcha. Gönül gözüm. Eyoq, bu sen. Zo'ro. Qani kitob ham bor ekan. Ali, bir ko'raylik-chi. Bu nima muxlislardanmi, ayajon? Rachkapur boshida. Tabrik nomi ekan. Sovg'a kelibdi, bolajon. Qashqadaryo, G'uzor tumani. G'uzor tumani. Ana. Hayotda qanday nimalari? Nima? Ber, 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 skripka. Sovg'a skripka. Ilmiy mo'jizalar.
Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar. Zo'r. Zo'r kitob berishdi Dostonbek, tabriklaymiz. Hammamiz birgalikda. Tabriklaymiz. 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 Ana, to'rtchet deymizmi? Ha, mana o'tkazma, o'tkazma. Bas, Dostonbek.